Assalomu alaykum Sherzod aka. Bugungi kunda hududga Surxondaryo gaz ta'minoti filiali tomonidan aholi xonadonlariga aqlli gaz hisoblagichlar o'rnatilmoqda. Aynan bugungi kungacha qancha xonadonlarga aqlli gaz hisoblagichlar o'rnatildi? Assalomu alaykum. Hududga Surxondaryo gaz ta'minoti filiali tomonidan viloyat bo'yicha shu bugunga qadar 20 mingdan ortiq zamonaviy elektron gaz hisoblash uskunalari o'rnatilgan bo'lib, shundan 8 mingdan ortiqrog'i prezidentimizning 48-40 sonli qarorlariga asosan qizil hududga kiritilgan Termiz shahrining aholi xonadonlariga o'rnatilish ta'minlandi. Hozirgi kunga kelib o'sha reja belgilangan reja grafik asosan Termiz shahridagi aholi xonadonlariga zamonaviy gaz hisoblash uskunalarini o'rnatish ishlari amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda o'rnatilgan gaz hisoblagichlar blokka tushib qolinishi bo'yicha aholi tomonidan murojaatlar kelib tushyapti. Pulini to'lasa ham bloklanib qolayotgan ekan. Aynan nima sabab bo'lyapti bunaqa bo'lishiga? Savolingiz juda o'rinli. Haqiqatan ham hozirgi kunda fuqarolarimiz tomonidan ushbu hisoblagichlarni qulflanib qolishi to'g'risida murojaatlar ko'payapti. Buning sababi birinchi navbatda o'sha fuqarolarimizga zamonaviy elektron gaz hisoblash uskunalari o'rnatilish jarayonida iste'molchining joriy holati e'tiborga olinadi. Ya'ni iste'molchida qarzdorlik bo'lsa, qarzdorlik bilan yoki haqdorlik bo'lsa, haqdorlik bilan o'sha yangi hisoblagich ish faoliyatini davom ettiradi. Iste'molchilarimizdagi qarzdorlik o'z vaqtida to'lanmaganligi natijasida ushbu zamonaviy elektron gaz hisoblash uskunasi qarzdorlik sababli iste'molchini gaz tarmog'idan o'zi avtomatik tarzda ajratyapti. Iste'molchi tomonidan o'sha qarzdorlik belgilangan muddatlarda bartaraf etilgandan so'ng iste'molchiga 4 ta raqam orqali kod keladi. Kodni hisoblash uskunasiga kiritish jarayonida fuqarolarimiz hozir endi bu tizim yangi tizim bo'lganligi, har bir fuqaromiz bu tizimdan to'liq ma'lumotga ega bo'lmaganligi, qanday tartibda o'sha kodni kiritishga yetarlicha ma'lumot bo'lmaganligi sababli bu kodni kiritish jarayonidagi belgilangan talablarga rioya qilinmaganligi hisobiga o'sha hisoblagich kodga kirib qolyapti. Buning sababi nima? Birinchi navbatda bu ushbu hisoblagich xavfsizlik nuqtai nazaridan kerakli choralar hisoblagichda ko'rilgan. Ya'ni iste'molchi qarzdor bo'lib qoldi. Qarzdorlik sababli hisoblagich o'chdi. Iste'molchi qarzdorligini to'lagandan so'ng hisoblagich avtomat tarzda o'zi yonmaydi. Sababi chunki uyida bo'lmasa iste'molchi pulini to'lagandan keyin avtomatik tarzda hisoblagich yonsa, qaysidir gaz pribori ochiq qolgan bo'lishi mumkin. Buning natijasida gaz sizib chiqish holatlari, iste'molchi bilmagan holatda uydagi elektr priborlarni yoqqanda yong'in holatlari kelib chiqishi mumkin. Shuning hisobiga ushbu hisoblagich avtomat tarzda o'zini avtomat tarzda o'chadi, lekin avtomat tarzda yonmaydi. Ya'niki o'sha belgilangan kodni kiritib, kodni kiritgandan so'ng hisoblagich klapani ochiladi. Klapan ochilgandan keyin so'ng 6 minut ichida 2 marta 3 minutdan testeriya rejim o'tkazadi. Testeriya rejim o'tkazgan paytda jarayonda qayerdadir gaz biror bir gaz priborlari ochiq holatda yoki qaysidir turbaning gaz quvurlarining biror joyida gaz sizib chiqish holatlari vujudga kelayotganligini hisoblagich aniqlasa, hisoblagich qayta o'zini blok holatiga tushiradi. Shuning uchun iste'molchilarimizdan iltimos qilib so'raymiz, o'sha hisoblagichda kod kiritish jarayonida barcha gaz priborlarini o'chirishini, ya'ni hisoblagichgacha kelgan qismdagi jumrakni hamda undan keyin hisoblagichdan keyingi barcha gaz priborlarini o'chirib, kodni kirgizgandan so'ng 5-10 daqiqa kutib, keyin o'sha hisoblagich gaz priborlarini ochsa, bunaqa holatlar kuzatilmaydi, ya'ni blokka tushib qolmaydi. Blokka tushib qolgandan so'ng bizga shunaqa murojaatlar kelib turibdi, o'sha blokka tushib qoldi, gazimizni yoqa olmayapmiz, kod kirita olmayapmiz degan. Bu bo'yicha ham kerakli choralar ko'rilmoqda. Texnopark MCJ bilan hamkorlikda o'sha kerakli priborlarimiz bilan borib, o'sha blokka tushib qolgan hisoblagichlarni ochish, gaz iste'molchiga yana qayta gaz ta'minotini ta'minlab berish choralari ko'rilmoqda. Hozirgi kunda o'zimizga ham hudud gaz aksiyadorlik jamiyati tomonidan kerakli barcha o'sha planshet hisoblagichni ochish uchun kerakli bo'lgan priborlar, uskunalarimiz yetib keldi. Biz bu pribor va planshetlarimizni barcha hududimizdagi tumanlarimizdagi xodimlarimizga yetkazish ishlarini boshladik. Xudo xohlasa, bunaqa murojaatlarni belgilangan muddatda tez fursatlarda
yechim qilib, kamchiliklarni bartaraf qilish choralari ko'rilmoqda. Hozirgi kunda o'rnatilayotgan gaz hisoblagichlar oldingilariga nisbatan qanday qulayliklari va afzalliklarga ega? Hozirgi o'rnatilayotgan hisoblagichlarni oldingi eski hisoblagichlardan farqli tomonlari shundaki, hozirgi o'rnatilgan hisoblagichlar iste'molchidagi iste'mol hajmini kunlik o'zi olish imkoniyatiga ega, ya'ni bir iste'molchi bir kunda qancha gaz yoqyapti yoki bir haftada, bir oyda qancha gaz yoqyapti, buni hisoblash o'zi onlayn tarzda bizning billing tizimimizga ma'lumot jo'natib turadi. Oldingi hisoblashda esa iste'molchining uyiga gaz vakili borib, ishlagan hisoblashdagi ko'rsatkichlarni olib, billing dasturiga kiritish kerak edi. U bizning vaqtimizni olardi, ya'ni bir oyda misol uchun vaqtimiz yetmagan o'sha har bir xonadonda hisoblashni ko'rinmoqda. Hozir endi Termiz shahrini oladigan bo'lsak, 400 mingdan ko'proq iste'molchimiz bo'ladigan bo'lsa, barcha iste'molchiga ushbu hisoblashlarni o'rnatib bo'lganimizdan so'ng, biz o'sha 300 mingdan ortiq iste'molchini gaz hajmini kunlik yoki oylik olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Ya'ni bizga uje yengillik yaratadi. Undan tashqari, qarzdorlik masalasi, oldin qarzdorlik belgilangan muddatlarda, belgilangan vaqtida iste'molchilar tomonidan to'lov amalga oshirish imkoniyati bo'lmagan bo'lsa yoki to'lov amalga oshirilmagan bo'lsa, hozir endi o'sha muammoyim bartaraf bo'ladi, ya'ni qarzdorlik vujudga kelmaydi. Qarzdor iste'molchini hisoblagich avtomat tarzda o'zi gaz o'tkazishni to'xtatadi, iste'molchi tomonidan qarzdorlik bartaraf etilgandan so'ng, yangi tizim bo'yicha qarzdorlik bartaraf etilgandan so'ng, yana iste'molchi gaz bilan ta'minlanadi. Bizga shu tomonlama gaz hisoblashni foydali tomonlari shu, undan tashqari bu aytganimdek xavfsizlik nuqtai nazaridan bu hisoblagich aqlli hisoblagich bo'lganligi sababli boyagi ochiq qolgan gaz priborlari yoki bir turbadan qayerdandir gaz quvuridan gaz sizib chiqish holatlari bo'ladigan bo'lsa, ushbu hisoblagich darhol bu holat bo'yicha o'ziga ma'lumot olib, hisoblagich o'zini qulflab qo'yish imkoniyatiga ega. Shu tomonlari bilan bizga bu hisoblagich juda bir qulay hamda kelajagimiz uchun yaxshi imkoniyatlarni vujudga keltiradigan hisoblagich hisoblanadi.